Nima, man hammangni bitta bitta uyg'otishim kerakmi? Maktabga kech qolasan, tur, kuchak. Mana ko'r. Pichoq qani, pichoq? Bitta bitta ye, shu seniki, hech kim yemaydi shuni. Ana shu yerda manga Qo'lingni kesadi hozir pichoq. Quvnoq taydi paroxodining kema jurnali. 5 fevral. Choyingni ich hammang. Sekin ey. To'kasan hozir. To'kildi. Bolam, ol ye. Qornim to'q dedim-ku. Qo'shnidan bir sochiqcha olib kel. O'zimizda ham bor-ku. Olib kelib qo'yda shuni bo'lmasa. Man nima qildim? Manga ovqat baqirasiz. To'kiladi. To'kilma. Maktabga kech qolyapmiz. Ming marta aytaman, maktabga kiyadigan formangni dasturxon boshiga kiyma deb bu palazga. Man toza bo'ldi, kiy, tez tez bo'l. Man bo'ldim, bitta tugmachasi ortiqcha ekan ona. Qani, Shohruxlikka o'xshadimmi? Mana bostirib kiyib yurgin, tushundingmi? Shamollasang ukol-doriga pul yo'q, tezlashlaring. Ey, labingni o'chir, ey, o'lasan. Hech narsa surmadim, o'zi shunaqa. Ma, Ustoz remont pulini ham olib ketayotdilar. Chop, ertaga olasan. Uydan nashat olib chiqdim, maktabga borib maqtanib ichamiz. Manga ham berasan, ketdik ha. Qara, puling ko'paytirib beray, mana ikkita olib, mana uchta berdim. Aldama. Yoshlik sani o'ylamagan kim.